Biz yanımdagi hamrohim Jason bilan Perudagi kabilalarning eng kattasining boshlig'ini oldiga borganimizda, hamrohim hammaning ko'z oldida ko'ngli buzilib chiqib ketdi. Men esa kabila boshlig'i ovqatlanib bo'lgunga qadar unga qarab kutib turdim. Kabila boshlig'i odamning yuragini va barmoqlarini yeb o'tirgandi. Pedro Sese de Leon, Peru qaydnomalari asaridan. Assalomu alaykum. Anglaganingizdek, turfa olamning hozirgi videoroligi eng qonxo'r davlat rahbarlari, ya'ni diktatorlarning sevimli ovqatlari to'g'risida bo'ladi. Shimoliy Koreyaning avvalgi rahbari Kim Chen Il akula qanotidan va itning go'shtidan tayyorlangan sho'rvani eng sevimli ovqat sifatida bilgan. Bundan tashqari cho'chqa yog'ining eng qattiq joyini har kuni ovqatlanish jarayonida iste'mol qilgan. Ichimlikka kelsak, Kim Chen Il ishlab chiqarilgandan buyon eng qimmat bo'lgan Hennessy konyagini eng yaxshi ko'rgan va bu konyaksiz u hech qachon kechki ovqatni iste'mol qilgan emas. Dunyoning nafaqat qonli gapi, balki qonli pichog'i bilan o'z vaqtida zir titratgan va insoniyatning dushmani sanalgan Adolf Gitler, balki ishonmassiz, vegetarians bo'lgan. U umrining so'nggi kunlarini faqat go'sht solinmagan va kartoshka bilan tayyorlangan ovqatlar bilan o'tkazgan. Endi eng qizig'i, Adolf Gitler ovqatdan zaharlanishdan juda qo'rqgan va o'z qo'l ostida 15 ta ovqatlarni sinovchi kishilarni saqlagan. Ular Gitlerga pishgan ovqatni iste'mol qilgandan keyin 45 daqiqa ichida o'lmasagina u o'sha ovqatni iste'mol qilgan. Sobiq Sovet Ittifoqining rahbari Iosif Stalin umrining oxiriga qadar faqat o'z vatani Gruziya milliy taomlarini, shuningdek, sarimsoq piyoz va grek yong'og'i ko'p ishlatiladigan taomlar bilan ovqatlangan. Bundan tashqari Stalin uzum bilan Gruziya vinosini deyarli har kuni peshinga ovqat vaqtida iste'mol qilib borgan. Italiyalik diktator va Adolf Gitlerning hamtovog'i Benito Mussolini sarimsoq katta qilib to'g'ralgan salat va go'shtli ovqatlar bilan birgalikda limon sharbatini ko'p iste'mol qilgan. U fransuz oshxonasini juda yomon ko'rgan. Tarixdan ma'lumki, Mussolinining 5 ta farzandi bo'lgan. U katta fashistik davlatning rahbari bo'lishiga qaramay, hamisha oilasi bilan bir xil vaqtda ovqatlangan. Ugandaning sobiq diktatori general Idi Amin haqida odam go'shtini yegan degan gaplar ko'pligiga qaramay, u ko'pincha echki go'shtini chala pishgan holda oddiy nom bilan iste'mol qilgan. Eng qiziqarlisi shuki, general Idi kuniga 40 ta apelsin yegan. Buni esa unga shaxsiy doktori erkaklikni uzoq vaqt davom ettirishda yordam beradi deganidan keyin shunday qilgan. Diktator Idi Saudiya Arabistonida quvg'inda bo'lgan paytida ko'p vaqtlarini tez pishar ovqatlar markazlaridan biri KFC da pizza yeyish bilan o'tkazgan. Kambojalik diktator Pol Pot, balkim kularsiz, ilon va cho'chqa go'shtidan maxsus retseptlar asosida tayyorlangan ovqatlar bilan tushlik qilarkan. Kiyik go'shtini esa har kuni kechki ovqatda Pol Potga tortisharkan. Ichimliklar bobida Pol Pot faqat brendi va Xitoy vinosini sevib ichgan. Uni kambojaliklar qon ichgan diktator ham deyishadi. Balkim to'g'ridir. U hukmronlik qilgan yillarda Kambojada, e'tibor bering, 2 million kambojalik ochlikdan vafot etgan. Gaitining sobiq diktatori Fransua Duvalye uni ko'p ommaviy axborot vositalari Papa Doc nomi bilan tilga olishadi. Hokimiyat tepasiga kelganda qandli diabet kasalligiga chalinib ulgurgan. Shunday bo'lishiga qaramasdan, u aksariyat hollarda vrachlarning va xotinining qarshiligiga qaramay, mol va kiyik go'shtidan tayyorlangan steyk yegan. Ichimlik esa odatiy eng qimmat fransuz qizil vinosi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, Papadokning umrining so'nggi kunlarida uning xotini uni kichik qoshiqcha bilan to'shakda ovqatlantirgan. U bu vaqtda kasalligi tufayli to'shakka mixlanib qolgan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Turfa olam esa qiziq ma'lumotlar taqdim etishda davom etadi.